Esler O'zbek madaniyati qani Kimdir gapirish kerak axir Kimdir gapirish kerak axir Nomus so'zini siyqas chiqdi, kutib oling sahnaga chortlar chiqdi. Tirikchilikni aybi yo'q degan gapni ham ba'zilar ko'ttiga tiqdi. Ketidan efirga ayollar chiqdi. Ketidan efirga ayollar chiqdi. Boshlandi tomosha, boshlandi faxsh, lekin bularga sabab nima? Dollar aqsh. TikTok deganida pristup bor. Hammani bolasida do'stup bor. Qara kimlarga qoldi avlod kontenti, o'zbekchilik chatdan chiqib ketdi. Bir paytlar TV kanallarda rap madaniyatga zarar deyishganmidi? Endichi madaniyat TikTokka zarar, bungacha ahamiyat berishganmidi? Bunga qachon berilar stop, axir minglab tomoshada kimlar ko'p. Eski qarash bo'la-bo'laga kuyganim yo'q, shunchaki boyligimda menda nomusum ko'p. Yo'q, ayba tirikchilikni degan gap shularga atalganmidi? Nomus or degan tushunchalar ham maktabda doskaga qadalmaganmidi? Biz ham bo'lganmiz yo'q, bo'lganmiz bebor, lekin bo'lmaganmiz bemiya. Shuncha qilgan qilmishlaringdan keyin sen qamalib qolishdan qo'rq bemiya. Balabol bu haqorat emas, shunchaki insonga berilgan sifat. Ko'p gap eshakka yuk, dushman bu til bekorga aytilmagan tipa. Homo sapiens degan terminiga ozgina shoshdik, aql bermaydigan. Mayli bo'lishma eskicha qarash, hech bo'lmasa o'zbek bu deyishga yarash. Qayoqqa ketdi ajdodlar ruhi, bir ko'rsin bugun avlodlarin duxi. Normalli shotni deb osmonga sakrashar, kerak bo'lsa ayollar bilan pachaklashar. Bos. Bunaqa holat faqat senga xos. Bu videolaringni bor otangga ko'rsatishdan oldin vasiyatingni yoz. Ilgari men ham zamon shunaqa derdi, madaniyat deyishda ko'nglimiz aynirdi, lekin progress nafsga berilishmas. So'zlarni ham tushunmaysan afsus. Shayton sanlarni nimalarni qilishga undadi, nafs kuchi deb shuni aytadi. Ehtiyot bo'l, bu dunyo qaytadi. Lekin nailo chidashga majburmiz, jamiyat deymiz, uni qalbimiz ko'rmas. Endi farzandlarga qattiqroq turaylik, yo'ldan urmasin TikTokdagi tormozlar. Ol telefonini, tekshir erinma, 5 minut bugun uyquga berilma. Farzanding yaxshisi tarixni o'rgansin, 5x deyish nimasi? Shu ketishda yana 10 yil o'tadi, madaniyatsizlikni yoshi ortadi. Kech bo'lganini qachon tushunasan uka? Farzanding yoningda dvorganidami suka? Boylikni ta'mi shirinda, bunaqa ta'm yo'radi bu yo mirindada. Bu senga ishlashmas sovuq g'irinlada. Farzanding dermikin kitoba bering dada. Reperlar gapirish paytlari kelmadimi? Bir paytlar olishgandik rap haqiqat deb. Nima bo'ldi vaziyat shunaqami? Yemadimi? Rap aytmay qo'ydik-ku mana haqiqat deb. Deyishadi kingman danat uchun o'laman, to'plagan gunohimni umrida yuvaman. Balki gapirishga kechikdim, omin nahuy degan gapni TikTokda eshitdim. Yo'ma-yo'q, qanaqa degradatsiyani qo'llab qilishadi kim rotatsiya? Mana bu notatsiya, mana subordinatsiya. Bu erkin so'zmi yo gallyutsinatsiya? Balki dinda ko'p ilmim yo'q, lekin madaniyatimni nobud qilgim yo'q. O Falastinga hamma achingan edi, Falastin sanlarga achinsin ok. Tomlamasman, qorimasman, menam hayotimni ba'zida to'g'rimasman, lekin sanlarni ko'rib shukr qilaman. Yaxshiyam sanlarni oilani o'g'limasman. Otingga rahmat degan emas, bu hayot sinovdan o'tishga berilgan, o'zini kalaga qilgan emas-ku. Endi tushundim, zakotan maska. E'tibormi? Bularning valyutasi e'tibormi? E'tiboriga yarashib e'tibormi? Bu sharmandaliklarni e'tibormi? Uyatga qarshi branshil e'tibormi? Kim bu ayollar? Yoshlar nazarini buzib xayollari. Mas'uliyat bormi? Mingtadan ortiq odam kuzatsa, o mas'uliyat bormi? Bularda bahona kayfiyat uchun, odamlar mazza qilishlari uchun. Giyohvandlik ham kayfiyat uchun, odamlar mazza qilishlari uchun. Pul kep tursa jamiyat bilan ishing bo'lmaydi, ko'rmaganni ko'rgani qursin shayton nag'malari. Farzandimizdan narro yursin. Narro yursin. Kvadroberlar ham narro yursin.